Bizga ma'lumki, yer yuzida suv ustida barpo etilgan yagona shahar Venetsiya hisoblanadi. Hamma narsani qalbakilashtirish, aniqrog'i ko'chirishni nusxa qilishni sevadigan xitoyliklar esa bu shaharni ham nusxasini barpo etdilar. Turfa olamning bugungi videoroligi xitoyliklar bugungi kungacha nusxasini ko'chira olmagan betakror go'zallikka boy qishloq, ya'ni Gollandiyadagi Giethoorn qishlog'i haqida bo'ladi. Giethoorn qishlog'i uzog'i bilan 7200 metr hududni o'z ichiga olgan. Mazkur qishloq 1230-yilda Gollandiyaning janubidan ko'chib kelgan qochoqlar tomonidan barpo etilgan. Bu qishloq o'zining go'zal tabiati va chiroyli uylari, shuningdek, suv bilan o'ralgan orolchalari bilan mashhurdir. Qishloqda echkilar soni odamlar sonidan ko'pchilikni tashkil qiladi. Bu yerda avtomobillar uchun yo'l yo'q. Ekologiyasining tozaligi ham aynan shundandir. Bu qishloqda asosiy transport qayiqlar hisoblanadi. E'tiboringizga havola qilayotganlarimiz shu betakror chiroyga ega qishloq rasmlaridir. Motorli qayiqlar odatda neft mahsulotlaridan tayyorlanadigan benzin, solyarka kabi yoqilg'ilar bilan yuradi. Bu yerdagi motorli qayiqlar esa, e'tibor bering, elektr tokida yuradi. Bu esa o'z navbatida qishloq ekologiyasini ifloslantirmaslikka xizmat qiladi. Bu yerdagi uylarning barchasini tomi somon bilan yopilgan. Ular shu darajada chiroyli ko'rinadiki, ko'rib, shu yerda yashashni xohlaysan kishi. Qishloqda hammasi bo'lib 2620 ta kishi istiqomat qiladi. Uylar qishloq bo'ylab o'tgan kanal yoqasida joylashgan bo'lib, buni bemalol kichik orolchalarda qat ko'targan uylar desak to'g'ri bo'ladi. Uylarni tashqi olam bilan kichik ko'priklar ajratib turadi. Ko'priklar soni qishloqda ayni damda 50 tani tashkil etadi. Giethoorn qishlog'i nafaqat turistik, balki Gollandiyadagi Venetsiya nomini olgan qishloq hamdir. Giethoorn'da faqat odamlar yurishi uchun yo'lakchalar bor xolos. Aytishlarga qaraganda, bu yo'llar ham faqat pochtalyonlar uchun barpo etilgan ekan. Qishloq havosidan nafas olish uchun yoki bu yerdagi orolchalarda joylashgan kafelarda ovqatlanish uchun keladigan sayyohlar avtomobillarni qishloqqa kiraverishdagi avtomobillar to'xtash joyiga qo'yib kiradilar. Bu bepul. Motorli qayiqlarni ijaraga olgandan keyin pul to'lash jarayoni boshlanadi. Eng e'tiborli tomoni shuki, Giethoorn qishlog'i aholisi juda sokinlikni sevadi. Shuning uchun ham bu yerdagi qayiqlarga maxsus ovozsiz motorlar o'rnatilgan.